endi ikkinchi ikkinchini uchinchi xullas yanayam boshqa plashatkasiga o'tdim endi xullas men bu domni orqasini mana orqasidagi plashatkani videoga olib tashlagandim endi bunisi ikkinchi plashatka mayli bu video uchun ikkinchi plashatka bo'la qolsin youtube uchun mana endi bu yerda bunaqa narsa o'rnatishgan hozir endi bu ham mana shu пlощадка uchun o'rnatilgan lekin hozir buni quruvchilar o'ziga yotoqxona kiyim kechani saqlaydigan splat qilib olgan bunaqa narsani hozir bu yerga bu mahkamlangan shunaq xuddi shunaqadan ichkarida ham ikkita bor bu загар olish uchun ya'ni badanni kuydirish uchunmi shunaqa narsada xullas bu endi kattalar uchun kattalar uchun bu yerga <laughs> gul bul ekishadi mana bu yerda ham endi kattalar uchun endi bu yog'i <laughs> ana yoshlar uchun boshlanadi mana bu nima desa bo'ladi endi archa qilib nimadir <laughs> qilishadimi endi bilmadim lekin aylanadi ma'lum miqdorda mana o'rtasidan bolalar kirib tepaga osiladi endi mana bu yerda ham arg'imchoq ana endi bu narsaga kelsak bu narsaga mana qandaydir qiziq odam uchun katta bir yosh bola uchun emas даже men men uchun ham qiziqda bu arqon ichidan aralashib yurish endi yarashmaydi lekin qiziq men uchun qiziq bu yerdan qaraydigan bo'lsak mana bu yerda ham mana shunaqa shunaqa o'ynash yosh bolalar uchun mana bu yerga sa qo'yib qo'yibdibu nimadir qilb yosh bolar o'ynasa kerak bu yoqdaham shunaqa narsasi bor mana bu yerda ichkariga kiradigan joylari ham bor ekan bu yerdan tepaga chiqib ichqariga kirib <utanos> mana <imdum> xullas bu narsa oyoq tagidagi mana Buna... ko'k deymizmi endi kulrang deymizmi kulrang bu Buna... rezinka shunaqa qilib o'rnatilgan bilan yosh bolalar uchun o'tirg'ich o'tirg'ichbyendi yosh bolalar yana bu hammasi xullas yosh bola mana bu mana bu ochiladi ochilib mana ichihali tayyor emas kami bor e xullas abdullah tomlarni bir ma'ruz ma'ruzasida aytadiyu 'ayriddinlarni dunyoni kezishi alda qo'ymasin deydiku shunday endi nima deymiz endi mana bu bu ham juda katta nim yosh bolalar uchun o'yingoh mana bu xuddi toshga o'xshab mana yasalgan qotirilgan tepaga chiqishga harakat qiladi yosh bola ha endi bu hamma ham qaragandan biladi nimaligini o'rtalarida ham qiziq juda ham men uchun qani nasib agar <laughs> inshaalloh xudo farzand bersa uylansam hali uylanganim yo'q niyatim bolalarimda agar anaqa bo'lsa xudo farzand bersa bir olib keltirib qayerdadir shu o'ynatish yoki endi o'zimizda ham bordir faqat o'zimizda parklarda bor unda ham platniy bo'lishi mumkin yana bilmadim endi bu yerda shunchaki raqobat uchun mana qo'yib qo'yilgan tepagaq ichkariga kiradida tepaga qarab o'rmalab chiqadi o'ynaydi bolalar archa manzara archalarni ekib u yoqda o'zimizni o'zbek bolalar mehnat qilib joni umr mana shu aytganda o'zbeklar qilayotgan ishlar mana bu yerda ham sakrag'ich prujina bor ichida prujina sakraydi ikkita shunaqa qilib o'rnatib qo'yibdi bu yerda велопарковка uchun qo'yiladigan joy bu yerda ham shunaqa qilib qo'yibdi bu bulr ham shu boyaham u yoqda ham bitta bor edi bu yerda ham bitta bor ekan qo'yishgan yosh bola u yog'idan kiradi bu yog'idan chiqadi edi o'ynaydida bilmadim hop endi bu yerda ham mana shunaqa niadir b qo'yishibdi bu yog'iga shu poyoqga osilib chiqadigan narsa tog' manzarasi bu yerga nimadir deb plakatlar yopishtirishadi mana bu buunqa narsa unga ham o'ynaydi endi lekin buni buni bilmadim bunga qanaqasiga chiqsa bo'lsa lekin shunga ham osilib o'ynab ko'rsa kerak unga ham tosh posh ilib qo'yishibdixullas nima deydi bir og'iz bilan aytganda gap bo'lishi mumkin emas bizlarga endi qachonlar kelib borsa yetib borsa bunaqa narsalar nasib yaxshi niyat yarim oy yetib borsin ko'raylik biz ham menga ana shu narsa yoqdida yumshoq umuman nima deydi yalangyoq yurganda ham hech nima qilmayapti oyoqqa havasni ketidan fasadham ketdi deganda n bu kirib bu yog'idan chiqib ketadi qaragi joylari ichkari ko'rinishi xullas shunaqa gaplar